Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 30 dekabr, haftaning ikkinchi kuni. Hamma kelayotgan yangi yillar bilan tabriklaymiz. Bugun guruch bozoridan narx navo bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ivl necha so'm deyapsiz? 10 ming so'm. 10 ming so'mdan ekan bular. Lazer 10 ming so'm hammasi. Lazer hammasi 10 ming so'mdan deyapti. Boshqani o'lchayman size, niye bana berdim 30 kilosini. Buni yana necha birinchilash bor? Bütün hammasi lazer. Hammasi lazer 10 ming so'mdan ekan. Bola savdosi bersin tag'a. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yangi yillar bilan kelib. Necha so'm bo'ldi bu sizga? 11 deb turibmiz. 11. Lazer rang? 11 ming so'mdan ekan bu. Yaxshi, ustidan ko'proq olsalar bitta kelishib beradilar. Savdosi bersin yaxshi. Endi buni o'tamiz, obunachilar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qo'ydimsiz? Kelayotgan yangilar bilan? Rahmat. Necha so'm bo'ldi bu endi? Alanga 8 yarim. Alanga 8,5 ming so'm ekan. Ikkisidan biri? Yo. Alanga 8,5 ming so'mdan ekan. Ustida yana bitta qaytadan joy bo'ladi. Yo'q. Yo'q. Bo'lishi. Bo'lishi. Bo'lishi ham. 8 yarim. Elektra ikki aylanma elektr. Ikki aylanma elakka o'tgan ekan. Yo'q. Savdosi bersin yaxshi. Hurmatli obunachilar, layk bosib obuna bo'lib qo'ysin.